So'nggi paytlarda telefon talonchiligi bilan bog'liq jinoyatlar tez-tez yuz bermoqda. Ya'ni qonun buzar sizdan qimmatbaho telefon borligini bilsa, do'stiga telefon qilish uchun mobil telefoningizni so'raydi. Agar bersangiz, shu bilan qaytib ola olmaysiz. Toshkent shahridagi oliy o'quv yurti talabalaridan biri Davletiyor xuddi mana shunday talonchilikka duch keldi. U telefonni berishni istamadi, ammo talonchilar telefonni undan tortib olishdi. Oliy ta'lim muassasalaridan birida ikinci bosqich talabasi bo'lgan 22 yoshli Davletiyor ko'cha bezorlariga telefonini oldirib qo'yganini aytadi. O'sha kuni u tushdan so'ng universitetga shoshayotgan vaqtida ortidan kelgan ikki nafar noma'lum shaxslar undan telefon qilib olishni so'ragani, Davletiyor esa o'zi gaplashib ketayotganini bildirgan. Hammasi shundan so'ng boshlandi deydi u. Yuboring aka, men parama shoshayapman deb aytdim-da. Keyin ular yubormasam nima qilasan, qo'lini nima qiladi dedi. İkincisi birden telefon mana shu paytimda telefon tortib oldi birden. Tog'larim guruhdosh yugurib keldi. Og'in paytida İslom degan uchinchisi qornimga urdi. Qornimni ushlab o'tirib qoldim men. Do'stlarining yordamga kelishiga qaramasdan bosqinchilar yigitlarni qo'rqitib, ularning hayoti va sog'lig'i uchun xavfli bo'lgan zo'rlik ishlatgan holda narxi 3,5 million so'mlik Samsung A70 rusumli uyali aloqa telefonini olib, voqea joyidan qochishgan. Jabrlanuvchi talaba yigitning 102 raqamiga qilgan murojaati yuzasidan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida bosqinchi zo'ravonlar qo'lga olindi. Ular oldin ham jinoyat kodeksining bir qancha moddalari bilan sudlangan Toshkent viloyati Chirchiq shahrida yashovchi Otabek Zuparov va uning ikki nafar muqaddam sudlangan jiyanlari Farruh va Islom ismli shaxslar ekanligi aniqlandi. Tushgan mashinadan telefon qo'lidigan, boladan telefon olgan. Ikkita bola yugurib kelib, nimadir deyotgan paytda, ukam urushibotdi deb o'ylaganda, shuni yugurib tushgan. Ukam urushib ketgan paytda bitta shapaloq olgan bo'ldi. Men bola turgan joyida qolib ketishdi. Bizga ketib oldi. Telefon olib ketdi, qaytarib berdi. Shuni qo'yli bozoriga borib 250 ming so'mga silon sotib oldi. O'zlariga talonchilik yo'lini kasb qilgan tog'ajiyanlar asosan yosh yigitlarning qo'lidagi telefonini aldab yoki zo'rlik ishlatgan holda qo'lga kiritib, o'z ehtiyojlari uchun pullarni sarflab kelganligi ma'lum bo'ldi. Ego bozor oldida o'tib ketayotganimda bir bola kelib qoldi yonimga. Maqsad telefonni aldab olib ketish kerak edi. Yo'lning nari betiga to'nga kirib chiqqan. Oynam chaqirib chiqqan edim. Kirib ketgan paytda telefonsizda qoladim dedim. Men gaplashib turaman dedim. O'tdi dedi, yana ana betga o'tib ketdi. Chaqirib chiqqanini o'ylaganda edim. Shu momentda men taksi ushladimda ketib qoldim. Tergov surishtiruv ishlari davomida ushbu shaxslar tomonidan Toshkent shahrining turli joylarida bir nechta talonchilik jinoyatlari sodir etilgani aniqlandi. Dastlabki tergov davomida mazkur shaxslar Toshkent shahri hududi bo'yicha xuddi shunday jinoyatlarni sodir etishgani aniqlandi. Hozirda ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-chi moddasi 2-chi qismi AB bandlari Zupar Otabek Tohirjonovichga nisbatan esa u muqaddam Chirchiq shahar sudi tomonidan o'ta xavfli residivist deb topilganligi sababli O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-chi moddasi 4-chi qismi B bandi, ya'ni o'ta xavfli residivist tomonidan sodir etilgan jinoyat deb topilganligi uchun ularga mazkur moddalar va ayb e'lon qilib, qamoq qolish ehtiyot chorasi tanlangan. Hozirda ushbu shaxslarning boshqa jinoyatlarga ham aloqadorligi tekshirilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi fuqarolardan mazkur shaxslardan jabr ko'rganlar bo'lsa, 102 raqamiga yoki bo'lmasa, yaqin oradagi ichki ishlar organlariga xabar berishlarini so'raydi.